Voydod, voydod, shok xabar, qizlar. Husniya opam o'zlarini fitness klublarini ochuv deb e'lon qildilar uzoq damdan keyin. Qizlar, ishoninglar, bir xil арабский танец, fitness, gimnastika, hamma zumba, bumba, hamma narsalarga, любой joyimga ishlayman, ozaman, semiraman degan hamma ayol uchun. Eng asosiysi, qizlar, umuman erkaklar kirmaydi, mumkin emas erkaklar. Xohlasanglar шортик, xohlasanglar mayka, farqi yo'q nimada o'ynaysizlar. Ichkarisida biz ayollarga yoqadigan pedikyur, manikyur, massaj, hamma narsalar bor. Salon deysizlar, boshqa hamma narsa bor. Shunda kelasiz, kiyinasiz, kiyimingiz yo'q bo'lsa, sotib olasiz, to'lovi qilasiz, shundoq kirib o'ynayverasiz va ishoninglar, shunaqa zo'r adrenalin просто olib ketasizlar. Shunaqa anu Husniya просто va ishoninglar, shunaqa zo'r adrenalin просто olib ketasizlar. Shunaqa anu Husniya просто yondiradilar, bomba, ishoninglar. Sizlarga mana hozir mana shu videoni oxirida tekst qoldiraman, o'shani erinmasdan bittalab o'qinglar, nima nimalar borligini hammasini bila olasizlar. Sizlarni Husniya Fitda kutamiz.